o'ylasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin mandasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin Kimlardir nom berib kesatmog'i bor ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor kimlardir nom berib kesatmog'i bor ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor hayotda hech kimga kuning qolmasin sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor hayotda hech kimga kuning qolmasin Madam, sen bu yerde nima qilyapsan? Bu pichoqning javobi. Bobir, nima gaplar? Ke. Yana nima bo'ldi-kina? Ishqilib, xo'jayin o'lib qolmasa bo'ldi. Bobi, bo'ldi. Maras. Bo'ldi yetadi. Ketdik yur. Baxro. Qaytdi. Biz atrofimizga yaqinlashma. Sal. Shoshib qo'yibsan-ku. Nasib asrodi. Yur. Xo'jayin, sizga nima bo'ldi? Xo'jayin, yaxshimisiz? Xo'jayin, turing. Qo'rqma. Keling, xo'jayin. Salom yo'q. O'ldiraman. Hammangni bitta-bitta o'ldiraman. Xo'jayin, yaxshimisiz? Yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Yo'qol dedim. Yo'qol. O'zi kelarkanmi? Gaplashdingizmi? Keladi, keladi. Sochlaringiz oldirib olganingizni qarang, yangi kuyovlarga o'xshab. Yosharibmanmi? Qalay? Qayerdan yosharasiz? 70 mingga oldirdim. Cholga o'xshab qolgansiz. Menga qara. Hozir ana qiz kelsa, xo'p, anaki demagin meni. Aka degin. Nimaga aka deyishim kerak ekan? Kerak bo'lsa doda deyman. Aka-ukamiz degin. Aka-uka emasmiz siz bilan. Thank you.
Здравствуйте. Здравствуйте. Яхшимсис. Как вы? Хорошо. Нормально? Очень рада встрече. Спасибо. Мархамат. Узор, который койдам, няшке лилям. Йо. Хамас джойда. Керебуса сизим бурувыр күтеме. Амаке. Немаклас, мани ишке оласмы? Йок, хозырча йок. Ана бошка ерді шли урамыз. Мәнде зор ресепле. А джой йок дияптылар кү. Бошка ерді яхшишлар бар. Битте джой бошап қолышы мүмкен. Обязательно, я вам позвоню. Чакрасмы? Конечно, позвоню. Блярдым, спасибо вам, Автуна. Мам профессиональный повар, мэлликин. Универсальный повар, да? Да. Яша. Шашлилары зор кылам. Автуна, вы меня позовите, да? Да, конечно. Я вам позвоню. Будьте на связи. Хоп. Всего доброго, до свидания. Майля. Хоп. Утро здесь, че? Спасибо. Бунче труа ураз. Көрдейбі? Мәнге бошқа жақара кәніні. Яқшы көріп қоген мәні. Жындымысыз, немәлі де әпсіз, амәке? Шын үчін жай оды арттыды сізге. Көрдейбі көзіні ұзмәді. Сізден? Кім мүдір қайда орадды, оныңе мәні оп келеді. Чақырамәнді дейу. Бұ шыныңы дұғырады, чақырмейді. Кеттік үрейінді. Yürü ama ki. Yürüyün gittik. Bolu kolay ama ki. Kör değil mi? Dilbilge adam har bu muydu? Kim dilbiladı? Hazır Rusça gepleştim ki o Mehtun'a bile. O gepleşmez de ama ki. Oo, anne bile yaşayanım bence boyda buldu. Zor gepleştik uçuyor Rusça ne ya? Ya uşan da orgen o gemme. Şundaki umuğu mu? Endi bu yoqqa ishga kirib olsam. Nima bo'ladi? Pul bo'ladi. Bo'ldi, ketdim amaki. Usmon, ketkim kelmayapti. Obbo. Yuragim qop ketdi shu yerda. Yuragim yuraymas ekan-da. Yuring ketdik. Kelma. Meni kutgin. Yaxshi o'tiribsizmi, dada? Yaxshi. Nima demoqchisan? Dada, mana ishlarim qolib ketyapti. Ruxsat bersiz ishlarimni qilsam? Yo'q. Meni qiziqtirmaydi seni ishlaring. Dada, nimaga buni ko'zgarib qoldingiz? Nima? Shunchalik noto'g'ri ish qildimmi? To'g'ri ish qildim deb o'ylaysanmi? Sizni gapingizni ikkita qilmasligim kerak edi. Uzr so'rayman. Lekin ruxsat bering, chiqib ishlarimni davom ettiray. Men senga yo'q dedim. Endi hech qayerga chiqmaysan. Keyingi oy to'y qilamiz. Dada, axir manchi. Qanaqa qilib yashayman u odam bilan? Ko'nikasan. Ko'nikishga majbursan. Dada, iltimos. Shu to'yni to'xtating. Endi uchrashib ham o'tirmaysan. O'sha bolaga turmushga chiqasan, tamom. Dada, biznesingizni yo'lga qo'yish uchun
Mana hayotimni qurbon qilyapsizmi? Nahotki hayotim shunchalik arzon bo'lsa. Axir sizni farzandingizman-ku. Nimaga baxtli bo'lishim haqida o'ylamaysiz? Uyga kir. Qachongacha dada? Qachongacha ko'nglimga qiziqmaysiz? Nimaga shunaqasiz? Uyga kir dedim. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi, bolam? Yaxshi, rahmat. Yaxshimisan? Rahmat. O'zingizchi, yaxshimisiz? Ha, bo'ladi. Yaxshi. Ha, bu keliningiz ko'rinmaydi. Kelinimni hozir kirgizib yubordim. Bir pas dam izoling. Charchagansiz, bolam, dedi. Vohli turdi. Hamma ishlarni qilib bo'ldi. Ha, xo'p. Chiqib sizga yordamlashsa bo'ladi-yu, oyi. Mayli, hozir o'zim chaqirib tushaman. Yo'q, yo'q, bolam. O'tir, o'tir. Yo'q, indama. Damini olsin. Ol. Hechqisi yo'q, oyi. Hamma ishlarni kelin qilyapti, baraka topkur. Endi o'g'lim, bu qizni qana qilib turmushga chiqqan o'zing yaxshi bilasan-u. Buni o'ziga kelishi uchun biroz vaqt berishimiz kerak. Shuning uchun ortiqcha gapirma, ko'yliga qara. Ota-onasi bo'lmasa nima desa xo'p degin, bolam. Dardini kimga aytadi? Shuning uchun bizga suyana olish kerak. Biz oilasimiz endi uni, bolam. Shuning uchun hech ham ranjitib ko'nglini og'ritmagin. Bilaman. Hozir senga ham oson emas. Lekin sabr qilishdan boshqa choramiz yo'q, bolam. Uni ham ko'yniga qarashimiz kerak axir. To'g'ri, oyi. Uni ham ko'ngliga qarashimiz kerak. Albatta. Lekin bizni ko'nglimiz choyi. Mayli, bolam. Unaqa dema. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi, bolam. Bilmadim, oyi. Bilmadim. Bilasizmi, hech narsa haqida o'ylagim kelmayapti. Chunki o'ylaganim bilan baribir foydasi yo'q. Hech narsa o'zgarmaydi. Hammasi o'z holicha qoladi. Qo'y, bolam, yuragimni siqmagin. Unaqa gaplarni gapirmagin menga. Hammasi yaxshi-ku mana. To'yni o'tkazib oldik. Hamma havas qiladigan to'y bo'ldi, bolam. To'g'ri. To'y chiroyli o'tdi. Lekin har doim ham ko'rinishi chiroyli bo'lgan narsalarni asli unaqa bo'lmas ekan, oyijon. Unaqa gaplarni gapirma. Mayli. Men kiyimlarimni almashtirib tushaman. Xo'p, yaxshi o'tiring. Hammasi yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum, doda. Kiraveringmi? Va alaykum assalom. Ke, kela bo'ldingiz. To'g'ri bo'yam. Yaxshi o'tiribsiz, doda. Charchab qolmayapsizmi? Voy, voy. Keling, massaj qilaman. Yaxshi bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, o'tir. Xo'p. Massajlarimni sog'ingandirsiz? Ha, endi sog'indim. Yaxshi bo'ldi. Choyingiz bor ekan, a? O'tir. Choy damlaymi? Choyim bor mana. Ana. Ha. Ana. Bir xabar olib ketay deb chiqdim-da, doda. Bilasiz, sizdan tez-tez xabar olib turaman. Ya, rahmat. Barakalla. Xo'sh, nima so'ramoqchisan?
Sen o'zingdan o'zing xabar olmaysan. Yo'q, hech narsa. Nima so'ramoqchisan? Yo'q, hech narsa kerak emas. So'ra. Anu, haligi Mahona sapam uydalari va menimcha chiqqanlari yo'q-ku. Ko'chaga chiqarmayapsiz-ku baribir. To'g'ri, sen hamma narsadan xabardorsan-a? Anu, shunga ruxsat bersangiz, o'qishimga borib kelaylik demoqchi edim. Ota-onalar majlisi ekan, chaqirishyapti. Dadam ishdalar, onam ham ishdalar. Shunga opam bilan borib kelsam. Menchi, borsam bo'lmaydimi? Hozir ta'til-ku. Yo, anu, o'qish boshlanishidan oldin yig'ishayotgan ekan, chaqirishdi. Yaxshi, men o'zim borib kelaman. Yo, ota-onalar majlisi. Dada, bular majlis emas, dada. Ha, qo'yil. Shunga. Ha. Unda boshqa ota-ona topasan o'zingga. Mohin Shoh hech qayerga chiqmaydi. Dada, shunda o'qishimga boramiz, kelamiz dada. Mayli deng, dada, bir marta ruxsat bering. Menga ham yo'q deysizmi? Senga ham yo'q deyman. O'zimga ham yo'q deyman. Mohinisa hech qayerga bormaydi. Borib kelsak bo'lardi. Asabimni buzma. Jahlim chiqsa yomon bo'ladi. Ayo, bo'ldi, bo'ldi. Mayli, menga ham ishonmasangiz. Ishonmayman senga ham. Mayli, dada. Boshqa ota-ona topamanda. Shuma bor yo'q gaping? Ha, shu, shu. Bo'ldi, bor, ishingni qil. Mayli, dada. Xo'p, desangiz bo'lardi-yu. Ha, mayli. Yaxshi qoling. Bo'pti, bora qoling. Bo'pti. Bo'pti. Sevdo. Kecha bergan hujjatlarim qani? Olib berib yuboring. Maqsadaka, sizga nima bo'ldi? Turing. Oyjon! Oyjon! Ha, voy, nima bo'ldi? Ishlardan ketib qoldilar. Maqsudjon, bolam? Oyjon, tez yordamga qo'ng'iroq qilaymi? Yo'q. Xonamdagi tokchada dorilar turibdi, tezroq chiqing, Sevdo. Hozir. Bolam, Maqsudjon, meni qo'rqitmagin, bolajonim. Bolam, Maqsudjon. Sevdo, tezlating. Hozir, hozir. Jonim, senga aytdim, vaqtida dorilaringni ichmading. Maqsudjon, o'zingga kel. Maqsudjon, bolam, hammasi yaxshi bo'ladi, bolam. O'zingga kel, Maqsud. Maqsudjon, bolam. Sevdo, bo'la qoling. Ha, bolajonim, Maqsudjon. Oyjon. O'zlariga kelib qoldilarmi? Ha, xudoga shukr. Yaxshi. Dam olyapti. Oxirgi payt ko'p ishlavordi shekilli. Tinchlikmi o'zoyjon? Yoki doktor chaqiramizmi? Yo'q, shart emas. Qon bosimini o'lchadim. Qon bosimi tushib ketibdi. Ko'taradigan dorilar berdim. O'zi shu kunlarda dam olmadilar-da. Shunaqa. Ishi ham og'irda buni. Yuklarni olib boradi, topshiradi, hisob-kitob. Uni ustiga to'y arafasi, to'y harakatlari bilan dam olishga ham vaqti bo'lmadi. Shunga charchadimi? Bir-ikki kun ishga bormay tursa, xudo xohlasa, yaxshi bo'lib qolar. Qo'rqib ketdim. Qo'rqmang, qizim. Xudo xohlasa, hammasi o'tib ketdi mana. Yaxshi bo'ladi. O'zim ham qo'rqib ketdim, to'g'risi. Chunki bunaqa holat birinchi marta bo'lib turishi. Bundan keyin
sog'ligingga ko'proq e'tibor bergin deb o'ziga ham qancha aytdim. O'zingizchi o'zingiz yaxshimisiz? Boshingiz og'riyaptimi? Xohlasangiz achchiqini ko'k choy damlab kelaman. Mayli qizim, damlab kela qoling. Xo'p. Balki vaqti kelsa bilib olarsiz qizim. Alo. Alo. Otaxon assalomu alaykum. Keldim. Aka, kirib turavergin. Xo'p. Sen bilan kelishgandingu? Yo'q. Men bilmayman. Olib borasiz. Uni o'z ko'zlarimni ko'rishim kerak. Kimmi? Maftunani? Men uni oldiga borib hozir nima deyman? Men tanishtirasin. Nima deysiz boshqa? Yo, xotinim yo deganmisiz? Ya, unaqa demaganman, men ish so'rab borganman faqat. Bo'ldi, bo'lmasa olib borasiz. Tanishtirasiz. Bir ko'ray-chi. Xo'sh, qachon? Endi bugun kech bo'ldi endi, Dinara. Ertaga ertalab boramiz. Bo'pti. Mayli, menga farqi yo'q. Ertaga bo'lsa ertaga. Ertaga boramiz. Bir gaplashaman, bir ko'ray-chi qanaqa ekan o'sha maftuningiz. Bir siz juda ham mahli yoqib qo'ydi. E qo'y e. E sen o'ylaganchalik qiz emas u. Esimdan ham chiqib ketdi ust tuzilishlari. Ha, o'xshatasiz-da. Qarang-a, xayolingiz, fikringiz faqat o'shanda-yu. E bo'pti, ertaga boramiz. Bo'pti, boramiz. Iltimos, boshqa shu temada gaplashmaylik. Yur, hozir uyga ketaylik. Ketdik. Sansa bilishma faqat jonim. Menga seni sog'lig'ing kerak. Xo'p. Nima bering? Abluvoqda to'rqini ko'rgim yo'q. Shuning uchun seni chaqirtirdim. Sizlarga 15 kun vaqt. Otxonani menga qaytaringlar. Abduvoqtga ham yaxshilab tayinlar. Otxonani qaytarsin. Bo'ldi, to'y tugadi. O'yin kulgi tugadi. To'g'rimi? Hujjatlarni hammasi Abduvoqt akaning nomida-ku o'tishmasam. Chunki o'sha payti siz Abduvoqt akaning nomiga o'tkazgandingiz otxonani. Endi bu yog'i nima bo'ladi? To'g'ri, Abduvoqt nomiga o'tkazganini rasmiylashtirganman. Lekin otxonani uni nomiga o'tkazmaganman. Men unga ishonchnoma berganman. Bilmadim otaxon. Otxonani sizga qaytarmasa kerak. Menimcha ularni o'zingiz ogohlantirganingiz yaxshi. Bilasiz, baribir bizga quloq solmaydi. Bu seni muammoing. Borib unga tushuntirasan. Bo'lmasa, senga ham, Abduvoqtga ham yomon bo'ladi. Mana, nima aybim bor, Odixon? Shuncha ishdan keyin aybim yo'q deb o'ylaysanmi? Meni sotib ketding. Qancha sirlarimni borib Abduvoqtga yetkazding. Senga bo'lgan ishonchimni sindirding. Xo'sh, shuncha ishdan keyin ham aybing yo'qmi? Axir, hammasi uchun uzr so'radim-ku. Oldingizga qaytmoqchi bo'ldim. Bu
Ona bu işlerini kılıçtan aldın oylaş gereğidir. Meni vaktim mama bo'ldi. Ha baba. Arslan aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdasiz? Ko'chadaman, nima gap? Ko'rishib, gaplashib olishimiz kerak ekan. Yaxshi, hozir boraman. Xo'p. Xo'sh. Nimaga? Abduvoqt akani xafa qilib qo'ydik. Tushunmadim. Nima deganingiz? O'sha kuni Bahrom aka bilan borib, xo'sh, kaltaklab keldik. Nimaga aytmading menga? Shuncha muammo bor ekan, ogohlantirsang bo'lmaydimi? Bilarding-u u bilan hisob-kitoblarim borligini. Bilaman aka. Lekin aytishga sharoit bo'lmadi. Hammasi tez bo'lib ketdi. Bu ishlar Qodirxonaga yetib borsak, nima deb javob bermoqchisan? Menim chularning ham xabari bor. Chunki o'tgan hafta Abduvoqtaki Qodirxon akani oldilariga kelib, jig'iga tegib ketgandi. Uyushqondan chiqib ketibdi. Qodirxon akani ham sabr kosalari to'ldi. Keyin bordik. Menimcha endi Abduvohid bizni atrofimizga o'ralasha olmasa kerak. Sen shunaqa deb o'ylaysan. Sen hali hech narsani bilmaysan. Bu shoqol hech narsadan qaytmaydi. Uni qachonki yo'qotsak, shunda qutulamiz. Shuncha ishdan keyin menimcha yurak yutib kela olmasa kerak. Ana endi keladi. Ehtiyotingni qilib qo'y. Qayda mashinani? Kel. Assalomu alaykum. Otaxon yaxshimisiz? Va alaykum assalom, o'tir. Nima gap? Abduvoqt aka bilan gaplashdim. Xo'sh. Bu ishlarga tushim o'tmaydi. Abduvoqt aka bilan to'g'risi kelisha olmayapman. Ya'ni bu masalada. Shunga agar xo'p desiz, o'zingiz hal qilsiz degandim. Boshqa xizmat ayting. Nima xizmat bo'lsa hammasini qilaman. Faqat bu ishni emas. Mayli. Iltimos Otaxon. To'g'ri tushuning mana. Mayli. Lekin hal qilasan. Qaytgancha Otaxon. O'tgan hafta Mohinisoni kasalxonada ko'rib qolgandim. Mashinada
o'tib ketayotgandim, qarasam, kasalxonadan bir bola bilan chiqib ketayotgan ekan. Qo'shni yigit bor-ku, o'sha bilan. O'yladimki, qizingizning masasi yo'qmi deb o'yladim. Yo sizga doktor kerakmi-da? Agar doktor kerak bo'lsa, ayting, gaplashaman. Kerak emas. Sen bora qol. Mahinisa. Mahinisa. Sen meni ruxsatimsiz baribir ko'chaga chiqibsan-da? O'sha yalang oyog'ini ko'rgani boribsan-da? Nima uchun u seni bunchalik o'zgartirib yubordi? O'sha yalang oyog'ini deb menga qarshi chiqyapsan-a? Dada, sizga hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirib berasan? Men senga nima degandim? Ruxsatim siz ko'chaga bir qadam ham chiqmagin deganmidim? Dada, haligi Sarvar sizga... Nima Sarvar? Nima? Sarvaring kim? Uzr, dada. O'zgaryapsan, Mahinisa. O'zgaryapsan. Bilib qo'y. Ota-onani norozi qilgan bola hech qachon ko'karmaydi. Yaxshi, kelsa menga xabar qilarsiz. Yaxshi, xo'p. Yaxshi o'tiribsanmi, jonim? Ha. Maftuna hali kelmabdi. Negadir pasmi? Hozir. Nima qilyapsiz? Erkak kishi ayol kishidan bir pog'ona baland bo'lishi kerak. Nima qilyapsiz? Qo'yib qo'ying joyiga. Odamlar qarayapti. Hech narsa qilmaydi. Hech kim ko'rgani yo'q. Bu yerni xo'jayini bilaman, mamindoman. Nima? Ey, yaxshi ma'noda, Dinara, ish bo'yicha. Ko'raylik-chi, qani ish bo'yichami? Keladi, hozir keladi. Dinara, o'zi sen mendan uzr so'ragandi. Yana qo'yarda qo'ymay olib kelding. Men nima qilib bo'lmasam? Shuni xohlayapman, ko'rishim kerak. Ko'lim joyiga tushish kerak. Bo'pti. Hoz keladi, tanishtirib qo'yaman. Opa singil bo'lib olasizlar. Ko'ramiz hali. Men kerakman seni. Qachon kelar ekan o'zi? To'xtatdim, bilmadim. Hoz keladi deyshti. Endi boshlu bo'lgandan keyin. Ushlanib qolgandir, birpas kuttiradi. Ha, shunaqami? Yomon tarafdorlar ekansiz, a? Ish qilib tinchlik bo'lsin-da. Tinchlik, tinchlik. Ha, u bir narsa yesam olib kelib beraymi? Ha, yeyman. Nima yeysan? Maftunani go'shini yeyman. Unaqa demay, eshitib qoladi hozir. Haydab yuborishadi bizni. Eshitar. Dinara, san noto'g'ri o'ylayapsan. Umuman og'ramizda hech narsa yo'q. Shu manimcha kemiydi shekil, a? Siz ataylab kelishib olgansiz. Nimasini kelishaman, Dinara? Hozir kelsa janjal bo'lishini bilgansiz, a? Shuning uchun kelmagin deb aytib qo'ygansiz, a?
xayolingga nimalar keladi sani? Boring so'ray. Hoz so'radim-ku. Hadi boraveraman. Bo'pti, o'zim so'rayman. O'tir, o'tir, o'tir. Bo'pti, hozir yana borib so'rab kelaman. Xo'sh. Dinara, jonim. Maftunaxon bugun kela olmas ekan. Aytdim-ku, kelmaydi deb. Bilgandim shunaqa bo'lishini. Siz ataylab shunaqa qilgansiz, to'g'rimi? Mayli. Bir kun qo'limga tushsin, o'shanda ko'rasiz. Qo'yga Dinara shunaqa gaplaringni. Ketdikmi? Keyin kelamiz. Yo'q, atanasam. Hechisi yemayman. Ketdik. Men rostdan ataylab qilmadim. Bo'pti, turing. Oldimga tushi. Yur. Sen yurgin. Yaxshi ham bugun kelmabdi ya. Dodo. Assalomu alaykum, doda. Yaxshimisiz? Chaqiribsiz? O'tmatga chiqib kelish kerakmi? Ha, nima qilay, doda? Tur o'rningdan. Doda? Tur. Qaytib uyimga qadamingni bosma. Doda? Men siz oldingizga kirmasam bo'lmaydi-ku. Sizdan xabar olishim kerak. Siz uyingizga ovqatlanishga kelishim kerak. Mohini sopamni ko'rishga kelishim kerak. Qaytib bu yerga kirmagin dedim senga. Nimaga doda, nima qildim? Yo, opam bilan ko'chaga chiqqanimizni bilib qoldingizmi? O'zi sizdan ruxsat so'ramoqchi edim. Shu kuni uyda yo'q edingiz deysam. Majbur bo'lib qoldim. Kechiring, doda. Bor, chiqib ket. Bo'ldi. Qo'llasin, qo'llasin yaratganigam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin, qo'llasin yaratganigam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Sen kim eding deya muzlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya muzlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin.